barcha barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, men sizlar bilan Fariddin Urushboyev. Avvalambor do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, agarda kanalimda mehmon bo'lsangiz, podpisasi va like bosishni unutmanglar. Chunki bundan ham ajoyib va bundan ham qiziqarli bo'ladigan meni yangi videoroliklarimdan birinchi bo'lib boxabar bo'lishlaringiz uchun. Do'stlar, bugungi videorolikimiz talablaringizga binoan Mujun jamoatining payshami mol bozoridan bo'ladi. Mana hozir ko'rib turganingizdek, mol bozor juda ham zo'r bo'lyapti, videoroliklar ham juda ham zo'r bo'lyapti. O'ylaymanki, bugungi videorolikim albatta sizlarga ma'qul bo'ladi. Har biror savollaringiz bo'lsa, marhamat kommentariyada yozib qoldiringlar. Men harakat qilaman sizlarning savollaringizga qo'limdan kelgancha javob berishga. Qanunda do'stlar, videorolikni boshladik. Kelayotgan yangi yil bayrami bilan barcha sizlarni teletomoshabinlarni tabriklab qolaman. Qanunda videorolikni boshladik. Marhamat, tomosha qilinglar. Aziz do'stlar, mana hozir videorolikni boshlaymiz. Qanunda ketdik. Mana bu sigirga oldiga boramiz, mana egalaridan narx-navolarni so'rab surishtiramiz. Xo'p. Narx qancha deyapsiz aka? Bir akajon 7000 deyapti. 7000 so'm deyapsiz. Xalq biron bir savdo qildimi? Qildi. Qancha qildi? 58 ham qildi, 12 ham qildi, har xil qilyapti. Har xil. Siz 7000 so'm deyapsiz. Bolachasi yo'q. Yo'q. Qarnida 6 oylik. 6 oylik bo'g'oz. Necha litr beradi? Chiqsa 5 litr, 6 litr beradi. Naq beradimi? 5-6 litr. Yeyishiga qarab beradi. Yeyishi unisi qanday? Garantiya. Mol bu parodiyami, beparodiyami? Bu paroda. Qirg'iz. Qirg'iz. Parodiyasi qirg'iz. 6 oylik bo'g'oz. Endi nechin tushi bo'ladi? 3-chimi? 3-chi. Bu 2-chi qarg'iz. Ha. Hozir agarda tug'sa 3-chisi bo'lar ekan, 5-6 litr sut berar ekan. Xo'p, narxini 7000 so'm deyaptilar. Ha, yana savdo bo'ladi. Albatta. Romir tilaklar yo'qmi? Tilak. Rossiyada yurganlarga. Zafar kel hozir. Rossiyada yurgan akalarga yangi yil bayrami bilan tabriklar bormi yo'qmi? Kel bular. Hammalaringizga yaxshi. Do'stlar kel. Rahmat, sizni ham tabriklab qolamiz. Sog' omon bo'ling. Aziz tomoshabinlar, mana 2 yasharlik buqa novas ko'rib turganingizdek, hozir narxini xalq 76 7600 so'm savdo qildi, bermayaptilar. Hozir narxini 10000 so'm deb turibdilar. 2 yasharlik novas narxi 10000 so'm. Bilardingiz hozir. Yana savdo bo'ladi. Yana bir buzov buqacha, mana hozir narxini xalq qancha savdo qildi dedingiz? 18. Qancha? 6800 so'm savdo qildi, bermayaptilar. Hozir endi o'zi qancha deyapsiz? Bordan. Kamgina boran yo ko'pmi hali? Baxillo. Bak. Akiyanga kechoyanda savdo qildi, xalq bermadi. Hozir ham yana kamgina bor deyaptilar, yana savdo bo'ladi. Ya, hozir savdo bo'lyapti, qo'shnimiz savdo qilyaptilar. Hozir mana bu buzovda hozir narxini xalq 6500 so'm savdo qildi, bermayaptilar. Hozir endi hay yana kamgina bor deyaptilar. Hay yana savdo bo'ladi. Hali yosh buzov. Buqa narxi xalq hozir 5 oylik. Ha, narxini hozir xalq 6500 so'm savdo qildilar, bermayaptilar. Hay yana kamgina bor deyaptilar, yana savdo bo'ladi. Aziz tomoshabinlar, kelayotgan barcha yangi yillar bilan barcha aziz tomoshabinlarni tabriklab qolaman, muborak bo'lsin. Agar kanalni yangi bo'lsangiz, podpisasi va like bosishni unutmanglar. Yosh buqacha mana. Aziz do'stlar, hozir narxini xalq 4000 so'm savdo qildi, bermayaptilar. Hozir narxini 5000 so'm deb turibdilar. Hay yana savdo bo'ladi. Mana
Umar aka ukalarga uningiz yo'qmi? Kelayotgan yangi yillarga tabriklar. Ha, rahmat. Bir yasharlik bunojin. Hozir mana narxini xalq 4000 so'm savdo qilib bermoqchilar. Hozir narxini 4500 so'm deb turibdilar. Bir yasharlik bunojin narxi 4500 so'm. Qay yana savdo bo'ladi, yana arzon bo'ladi. Ki savdo bo'lsa ki. Qali yosh, ha? Ay yosh. 6 oylik buzovcha. 6 oylik buzovcha g'unojin ekan. Hozir mana narxini xalq 21 2100 so'm savdo qilib bermoqchilar. Hozir qay yana kamgina bor deyaptilar. 2500 ga boradi. Shuni chamasi. Yosh, buzov, g'unojin 6 oylik. 6 oylik buzovcha mana shoxchasini ham buzlar. Shoxchalari hozir xalq 2100 so'm savdo qilib bermoqchilar. Qay yana kamina bor deyaptilar, yana savdo bo'ladi. Televizorga oldiring. Bu qancha yosh novozcha mana hozir narxini xalq 3200 so'm savdo qilib bermoqchilar. Hozir narxini 3500 so'm deb turibdilar. 3500 so'm narxi. Yana savdo bo'ladi. Aka, bu yerga keling, bu yerga, bu yerga. Video. Do'stlar, bugungi video rolikimiz payshanba mol bozorida bo'lyapti. Agar sizlarga yoqsa, podpisingiz va like bosishni unutmanglar. Agar bir savollaringiz bo'lsa, marhamat kommentariyaga yozinglar. Men harakat qilaman sizlarning savollaringizga qo'limdan kelgancha javob berishga. Yana bir buqacha. Hozir mana narxini xalq 3000 so'm savdo qildi bermanglar. Hozir narxi 4000 so'm deb turibdilar. Yosh buqacha. Narxi 4000 so'm. Qay yana savdo bo'ladi. Ay, yana bola sigir. Hozir narxini xalq 7500 so'm savdo qildi bermanglar. Hozir narxini 10000 so'm deb turibdilar. Chanim zo'ydanash. Birinchi tuvish ekan bolachasi urg'ochi. Hay, 8 litr, 9 litr sut berar ekan. Narxi 10000 so'm. Yana savdo bo'ladi. Qafa. Yana bir yana bola sigir, mana do'stlar ko'rishingiz mumkin. Hozir chanim zo'ydanash aku. Ha. Ikkinchi tuvish ekan bolachasi erkak. 10 litr sut berar ekan. Hozir mana xalq 10700 so'm savdo qilyapti, bermayaptilar. Narxini 13000 so'm deb turibdilar. Yana savdo bo'ladi. Yana bola sigir, mana do'stlar ko'rishingiz mumkin hozir birinchi tug'ishi. Bolachasi erkak dedingizmi? Ha, bolachasi urg'ochi ekan. 6-7 litr sut beradi. Narxi hozir xalq 9000 so'm savdo qilyapti, bermayaptilar. Qancha dedingiz narxini? 11 a 11000 so'm deb turibdilar. Yana savdo bo'ladi. Yo, bolachasini ko'rsatamiz. Ha, bolachasi urg'ochi. Aziz do'stlar, mana yana bir yashar novozcha. Hozir narxini mana xalq 4000 so'm savdo qildi, bermoqchilar. Hozir 4500 so'm deb turibdilar narxini. Narxi 4500 so'm, qay yana savdo bo'ladi. Hozir har ikkala qo'chqorning narxini 5000 so'm deb turibdilar. Xalq 38-37 savdo qilyapti, bermayaptilar.
har ikkalasi narxini 5000 so'm deb turibdilar. Qani yana savdo bo'ladi. Qo'chqorlar ko'rishingiz mumkin. Qo'chqor hozir narxini xalq 28 2800 so'm savdo qilib bermoqlar, hozir narxini 3000 so'm deb turibdilar. Hay yana savdo bo'ladi. Ayya, yana ikkita yosh qo'chqorlar, har ikkalasi ham qo'chqor. Hozir mana xalq savdo qilyaptan ko'rishingiz mumkin. Har ikkalasi narxini hozir mana 4000 so'm deb turibdilar. Hay yana savdo bo'ladi. Mana bir qo'chqor hozir narxini 1600 so'm savdo qilib turibsizlar, mana ko'rishingiz mumkin. Hay yana savdo bo'ladi, odamga narxi yo'q, xalq 1600 so'm savdo qilib turibsizlar. Bermayaptilar, qani yana kamina bor deyaptilar. Yana savdo bo'ladi. Taka. Hozir bu taka narxini mana xalq 700 so'm savdo qilibdi, bermayaptilar. Hozir narxini 1000 so'm deb turibdilar, qani yana savdo bo'ladi. Narxi 1000 so'm. Yana savdo bo'ladi. Bir echkicha urg'ochi mana hozir ko'rishingiz mumkin, qisir ekan hozir mana narxini. Xalq 850 so'm savdo qildi, bermadilar. Semiz echki. Semiz echki narxi qancha deyapsiz? 1000 so'm mana. Arzon bo'ladi. Narxi 1000 so'm deb turibdilar, qay yana arzon bo'ladi ekan. Ana shunday. Echkicha, temir, urg'ochi, qisir. Aziz do'stlar, agarda bugungi video rolim sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimni obuna bo'lishni unutmangizlar. Agarda biror bir savolingiz bo'lsa, marhamat kommentariyada yozib qoldiringlar. Men harakat qilaman sizlarning savollaringizga qo'limdan kelgancha javob berishga. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha xayr-sog'omon bo'linglar.